Assalomu alaykum. Bizni hech kim eshitmaydi. Bizni hech kim tushunmaydi. Biz bilan hech kim qiziqmaydi. Boshliqlar bizni o'ylamaydi. Bundan atigi 7-8 yil avvalgi yosh avlodning eng ko'p aytadigan gaplari edi menimcha. Bugun vaziyat mutlaqo boshqacha. Mana senga imkoniyat, mana senga sharoit, mana senga kredit, mana senga yer, mana senga kvota, mana senga pul. Ol, ishlat, foydalan, o'qi, izlan, ishla, epla. Bu bugungi kunda davlat va uning boshlig'i tomonidan yosh avlodga eng ko'p aytilayotgan gaplar. Va bu gaplarga amal qilayotgan, berilgan imkoniyatdan foydalana olayotgan, o'zini va ishini eplayotgan yigit-qiz borki, aslo kam bo'layotgani yo'q. Va ana shu yosh avlodning kattagina qismi yangi O'zbekistonning yangi oltin avlodi bo'lishga munosib ekanligini isbotlamoqda. Bugungi chiqishimni aynan shu gaplar bilan boshlashimning sababi 30-iyun sanasi. Ana shu sana bilan, yoshlar kuni bilan hammamizni qutlayman. 30-iyun faqat yoshlarning emas, hammamizning ham qutlug' bayramimiz. Chunki millat va mamlakat kelajagi bugungi yosh avlodning qo'lida. Bu mavzuning davomiga keyin yana qaytaman. Ungacha esa O'zbekiston yetakchisining tugayotgan ish haftasi doimgidek juda tig'iz va betinim bo'lganligini yana eslatmoqchiman. Mehnat haftasi Mo'g'uliston prezidenti Uxnagin Xurelsuxning davlat tashrifi bilan boshlandi. O'zbekiston va Mo'g'uliston yetakchilarining shaxsiy o'zaro do'stligi va samimiyati albatta ikki davlat o'rtasidagi do'stlik va ishonchning negizini tashkil etadi. Mo'g'uliston O'zbekistonning Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishini birinchilardan bo'lib to'liq qo'llab-quvvatlagan davlatlardan biri va u ana shu masalaga tegishli bayonnomani imzolagan. Bu ham ikki davlat yetakchilarining o'zaro ishonchi mustahkamligining dalolati. Umuman olganda, Mo'g'uliston yetakchisining O'zbekistonga davlat tashrifi ikkala davlatning juda ko'p sohalardagi o'zaro hamkorligini yanada mustahkamlaganligi, har ikki mamlakat biznesmenlari uchun yangi imkoniyatlarni ochib berayotganligi bilan yodda qoladi. Mehnat haftasining tig'izligi va betinimligi davlat boshlig'i tomonidan ketma-ket bir qancha chet ellik delegatsiyalar qabul qilinganligida, shuningdek, mamlakat iqtisodiyoti va xalqning to'qchiligi bilan bog'liq muhim masalalar muhokamasiga bag'ishlangan ketma-ket yig'ilishlar o'tkazilganligida ham namoyon bo'ldi. Ana shu tig'iz ish jadvalidan Jizzaxga tashrif ham joy oldi. Jizzax viloyatida O'zbekiston uchun tarixiy voqea bo'lib o'tdi. Bu tarixiy voqeagacha bosib o'tilgan yo'lning ikkitagina bekatini eslatib o'tmoqchiman. O'tgan yili 26-sentyabr kuni Shavkat Mirziyoyev Xitoyning BYD kompaniyasi prezidenti va asoschisi Wang Chuanfu bilan Toshkentda uchrashib, muloqot qildi. BYD kompaniyasining O'zbekistondagi faoliyatini kengaytirish, xususan Jizzax viloyatida gibrid va elektr avtomobillar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish masalasini gaplashdi. Shundan keyin 4 oygina o'tib, shu yilning 24-yanvar kuni Shavkat Mirziyoyev Xitoyga amalga oshirgan davlat tashrifi chog'ida BYD kompaniyasining bosh qarorgohida ham bo'ldi va o'sha joydan turib Jizzax viloyatida yiliga 50 ming dona gibrid va elektr avtomobillar yig'ish bo'yicha loyihani ishga tushirdi. Shundan keyin yana 5 oygina o'tib, Jizzaxda o'sha loyiha amalga aylandi. Jizzax viloyatidagi BYD O'zbekiston qo'shma korxonasida ilk elektromobillar ishlab chiqarila boshlandi. Xullas, 9 oy deganda O'zbekistonda yangi avtomobil zavodi dunyoga keldi. Ya'ni BYD kompaniyasining asoschisi Toshkentga kelib ketganidan keyin atigi 9 oy o'tib, dunyodagi eng yetakchilardan sanalgan ana shu kompaniya ilk bor chet elda va aynan O'zbekistonda elektromobil ishlab chiqarish bo'yicha qo'shma zavodni ishga tushirdi. Bu ham bo'lsa, Shavkat Mirziyoyev bilan uning xitoylik hamkasbi Si Szinping o'rtasidagi juda katta va mustahkam do'stlikning
ishonch va samimiyatning natijasi. O'zbekiston yetakchisi ana shu do'stlikning va albatta 9 oylik mashaqqatli mehnatning mevasini shaxsan qutlash uchun Jizzaxga keldi va O'zbekistonda ishlab chiqarilgan birinchi elektromobilga imzo chekdi. Davlat boshlig'i bundan 2 oy avval ham Jizzax viloyatida bo'lib, yangi ishga tushgan ADM Jizzax avtomobil zavodi bilan tanishgan edi. O'shandagi chiqishimda menimcha bu ketishda Jizzax viloyati avtomobil sozlikning yangi vataniga aylanadi deb mulohaza qilgandim. Aslida bu mulohaza yoki taxmin emas. Biz aslida O'zbekiston yetakchisining aniq va qat'iy rejasi amalga oshayotganiga guvoh bo'layapmiz. Haqiqatan ham Jizzax avtomobil sozlik vataniga aylanmoqda. Buning hammasi yaxshi niyatga bog'liq va yangi O'zbekiston orzusiga hamohang. Mavzuning davomini hamkasbim G'aybulladan eshitamiz. BYD nomi ingliz tilidagi Build Your Dreams jumlasining bosh harflari majmui bo'lib, o'z orzularingni qur degan ma'noni anglatadi. Yangi O'zbekistonning ham orzulari katta, ko'zlagan marralari baland. Tashlanayotgan qadamlar esa bizni ana shu maqsadlar tomon yetaklamoqda. Jizzaxdagi o'zgarishlar, xususan yangi ish boshlagan BYD O'zbekiston kompaniyasi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Avvalo shuni aytishim kerak, O'zbekiston barqaror rivojlanayotgan va Markaziy Osiyoda yetakchi mamlakatlardan biri. Prezident tashabbuslari bilan yurtingizda avtomobilsozlik sohasi rivojlanishning yangi bosqichiga ko'tarilgan. Shuning uchun biz O'zbekiston bilan Markaziy Osiyoda birinchi elektromobillar ishlab chiqaruvchi zavodni qurish bo'yicha hamkorlik qilishga qaror qildik. Keyin esa eng ilg'or ishlab chiqarish texnologiyalari asosida BYD elektromobillarini ishlab chiqarish bo'yicha qadamlar tashlandi. Bugun biz kompaniyamiz Jizzaxda ishlab chiqarishni muammosiz boshlaganini faxr bilan e'lon qilamiz. O'zbekiston prezidenti tig'iz kun tartibiga qaramay korxonamizga tashrif buyurgani bizni ruhlantirdi. Sarmoya kiritishga bo'lgan ishonchimizni oshirdi. Kelajakda ushbu korxonada butun Markaziy Osiyo ehtiyojlarini qondiradigan elektromobillarni ommaviy ishlab chiqaramiz. Umid qilamizki, bu bizning mijozlarimizni qoniqtiradi va O'zbekiston davlat rahbariga BYD ga bildirilgan ishonch uchun yana bir bor o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Prezidentimiz uzoqni ko'zlab, aynan avtomobilsozlik iqtisodiyotning asosi, ya'ni sanoatda bir yetakchi lokomotivi bo'lish kerak degan g'oyalarini qattiq ushlaganimiz sababli mana shu deb bugungi zavodlar kelib, dunyoda menman degan brendlari O'zbekistonda o'zining zavodini ochyapti. BYD kompaniyasining bu birinchi zavodi. Bunga alohida urg'u berayotganimiz boshqa davlatlardan ichida BYD birinchi bo'lib bizni O'zbekiston tanlashi bu bejiz emas. Bu yerdagi investitsion muhit, bu yerdagi yaratilayotgan sharoitlar, bu yerdagi kadrlar tizimini to'g'ri yo'lga qo'yilganligi, bu yerda sanoatga berilayotgan e'tibor, bu hammasi mana shu hamkorlarga ishonch berib olib kelishiga sabab bo'lgan. Bugungi kunda Jizzax viloyati avtomobilsozlik habiga aylanyapti desak hech ham mubolag'a bo'lmaydi. Mana kuni kecha Kia avtomobil zavodi ochildi. Yiliga 150 ming avtomobil ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lgan zavodimiz 6 km uzoqlikda joylashgan. Bugun mana hech qancha vaqt o'tmasdan biz 50 mingta quvvatga ega bo'lgan zavodni ochyapmiz va yana kelajakda 500 mingta ko'paytiramiz degan rejalar qilyapmiz. 2023-yilda dunyoda sotilgan har 5 ta avtomobilning biri elektromobil bo'lgan. O'tgan yili jahonda ishlab chiqarilgan elektromobillarning 50% Xitoyda tayyorlandi. Bu yo'nalishda ham dunyoda yetakchiga aylangan xitoylik avtomobilsozlar bugun O'zbekiston bilan hamkorlikka intilmoqda. Shavkat Mirziyoyev konveyerdan chiqqan ilk elektromobilga imzo qo'ydi va o'zbek avtomobil sozligi tarixining yangi sahifasini boshlab berdi. To me it is very delighted and also very surprised happy to see this signature.
Davlat rahbarining dastxati ushbu elektromobilda aks etganidan mamnunmiz. Bu imzo ikki tomon o'rtasidagi hamkorlikda muhim bosqich boshlanganidan darak beradi. O'zbekistondagi o'zgarishlar shiddatini alohida aytmoqchiman. Yurtingizda ish boshlaganimga endigina 1 yil bo'ldi. Hamkorlarimiz bilan bunday yirik loyihani qisqa vaqt ichida hayotga tatbiq eta olamiz deb o'ylamagandim. Bu shubhasiz O'zbekiston prezidenti olib borayotgan islohotlar natijasi deb bilaman. Davlat rasmiylari har jabhada bizga ko'makchi bo'lib, avtomobil sozlik sohasidagi ushbu loyihaning tezroq rivojlanishiga turtki bermoqdalar. Guvoh bo'layotganingizdek, juda qisqa vaqt ichida ushbu qo'shma korxonani ishga tushirib, elektromobillarni ishlab chiqarish yo'liga qo'yildi. Umuman O'zbekistonda elektromobillar savdosi tez sur'atlarda o'sib boryapti. Bunday shiddatli taraqqiyotdan hayratdamiz. Xitoy davlatining o'zini qaraydigan bo'lsak ham, umumiy sotilayotgan avtomobillarda 10%ga 10% elektromobillar bo'lish darajasiga yetgunicha 10 yildan oshiq vaqt ketgan. Bizda bu narsa 3 yil ichida bo'ldi. BYD har doim sifat va xavfsizlik elektr transport vositalarining eng katta ustunligi ekanligini aytadi. Jizzaxda ishlab chiqariladigan elektromobillarda bunga ustuvor vazifa sifatida qaraladi. Yuqori sifat, noyob yechim, kafolatlangan xavfsizlik bu o'ziga yarasha qiyinchiliklarni talab qiladi. Aksariyat bizi xodimlarimizni shunga ta'minlab o'rgatib boryapmiz-da, o'zini ishini ustasi bo'lgandan keyin bu holat o'zi osonligiga aylanib boradi. Bu jarayon qancha vaqt talab qiladi? Bu jarayon hozirda biz Xitoyda o'zimizni xodimlarimizni o'qitmoqdamiz. Boshlanishiga 3 oy o'zini ta'limini oladi-da chet ellarda va keyin bu yoqqa kelib o'zini o'rgangan praktikasi bo'yicha, ya'ni mahorati bo'yicha, shu olgan bilimlari bo'yicha bu yerda o'zini ishlarini davom ettiradi. Mana bu yerda ilk ishlab chiqarilgan mashinalarimizdan Song Plus Champion modelimiz, bu gibrid versiyasi. Buni ichlariga mana tashqi ko'rinishi o'zgargan, oldingi Song Plus modeliga nisbatan zamonaviy dizaynga ega. Bu yerda katta o'sha BYD'ning o'zini alohida ahamiyatini qaratib turadigan ekrani, aylanuvchan ekran, multimedia tizimi hamda sportivniy rullari va salonlari ranglari bilan o'ziga xos bo'lib turadi. Bu mashinalarimiz yana qulaylik jihati o'zbek tiliga to'liq moslashtirilgan, o'zbek sim kartalari o'rnatilgan, 2 yilgacha internet paketlari ya'ni ta'minlangan xaridorlarga hamda to'liq kafolat xizmatiga, servis xizmatiga ega. Hozirgi kunda batareyalarimiz, akkumulyatorlarimizga 8 yilga kafolat berilyapti. Hamda barcha butlovchi qismlarda servisi yo'lga qo'yilgan va mobilni ilovamiz bor. Xaridorlarga qulaylik yaratish uchun mashinangiz bog'lanadi va siz masalan hozir issiq kunlarda mashina avtoturargohda turgan bo'lsa ham chiqib ketishdan oldin 5-10 minut oldin konditsionerlarni yoqib, aytilgan rejimga tushirishingiz mumkin va yana bir yangilik hozir ovozli boshqaruv ustida ishlayapmiz Uzbektelekom bilan. Bu yerda biz o'zbek tilida mashinani funksiyalarini boshqarish, ya'ni roldan chalg'imagan holatda haydovchi minib ketayotgan paytida, masalan, konditsionerni yoqing yoki bo'lmasa oynalarni tushiring yoki bo'lmasa magnitofonni yoqing, ovozini pasaytiring, ko'paytiring yoki kimgadir telefon qiling desa, mashina o'zi tushunib, u ishni bajaradi. Zavodda BYD avtomobillarni to'liq zanjir asosida ishlab chiqarish, ya'ni payvandlash, bo'yash, yig'ish jarayonlari tashkil etilgan. Xitoydan robotlashtirilgan tizimlar va uskunalar keltirib o'rnatilgan. Bu hozir turgan liniyamiz svarka liniyasini avtomatlashgan liniyasi bo'lib, 100% avtomat, odam ishtirokisiz robotlar bilan bajariladi. Bu yerda 39 ta robotimiz, ko'p funksiyali robotlarimiz bo'lib, hozir mana bu robotlar payvand nuqtalarini uryapti. Bu ish ishchilar bilan qo'l mehnati tomonidan qilinganda 20 minut vaqt sarflanadi va buni urish uchun og'ir dastgohlardan foydalanish kerak bo'ladi. Bu qiyinchilik tug'diradi. Hozir robotlar ishimizni 3-4 barobarga yengillashtiradi, ham vaqtni oz sarflaydi. 3 daqiqa, 3,5 daqiqada bajaradi. Bu robotlar 1 soatda 10 ta avtomobil kuzovini ishlab chiqara oladi. Inson omili bilan qilingan bo'lgan, inson tomonidan bajarilganda bu 2 yoki 3 bajarish mumkindi 1 soatda. Bu ishimizni ancha oldingi rivoj tezlashtiradi. Prezident zavod faoliyati bilan tanishar ekan, yana bir muhim masalani o'rtaga tashladi. Ya'ni korxona faoliyati uchun chetdan keltirilayotgan avtomobil ehtiyot qismlarini mahalliylashtirish jarayonini tezlashtirish zarurligini ta'kidladi. Butlovchi qismlarda
mahalliylashtirish masalasi juda ham muhim hisoblanadi. Sabab bu narsa birinchidan to'g'ridan-to'g'ri tannarxga ta'sir qiladi. Ikkinchidan butlovchi qismlarni mahalliylashtirish bu texnik texnologik mustaqillikni ham bir namoyandasi hisoblanadi. Prezident sanoat hududlarini shakllantirish orqali bir emas, balki ko'plab muammolarni hal eta oladigan yechimlarni o'rtaga tashlaydi. Birgina BYD O'zbekiston korxonasi barpo etilishi bilan bu yerda zamonaviy sanoat infratuzilmasi yaratildi. Qariyb 2 kilometr temir yo'l tortildi. 1200 ta konteyner sig'imiga ega logistika markazi qurildi. Eng asosiysi, tirikchilik dardida chet el mamlakatlariga ketgan jizzaxlik yoshlar o'z oilalari bag'riga qaytmoqda. Jizzax shahrimizda hurmatli prezidentimizning sharofatlarini xitoylik hamkorlarimiz ishtirokida o'sha dunyo brendi bo'lgan BYD zavodini, avtozavodini ochilishini eshitib, juda ham to'lqinlandik va o'zimizning viloyatimizda, o'zimizning shahrimizda yoshlarga shunday imkoniyat berilganidan xursand bo'lib, o'z ona shahrimizni sog'ingan holda qaytib kelib, mana shu zavodga ariza topshirdik. Arizamiz ko'rib chiqildi va shu zavodga munosib xodim sifatida ko'rishdi. 6 oy bo'ldi zavodga ishga kirganimizga. Hozirgi kunda final liniyasida master lavozimida ishlab kelyapman. Ismimizdan juda ham xursandmiz. Baribir o'zingiz tug'ilib o'sgan diyorda, o'zingiz tug'ilib o'sgan shaharda, yaqinlaringiz bag'rida o'z shijoatingiz bilan mehnat qilgan boshqacha ekan. Biz xursandmiz, mana shunday chiroyli zavodda hamma sharoitlar 100% yaratib berilgan. Tashrif doirasida davlatimiz rahbari BYD kompaniyasi prezidenti Van Chuanfu bilan soha rivojiga oid masalalarni atroflicha muhokama qildi. O'zbekiston prezidenti va BYD kompaniyasi raisi o'rtasidagi muzokaralar uzoq davom etdi. Unda kelgusidagi hamkorlik yo'nalishlari muhokama qilindi. Ishonchimiz komil, barqaror rivojlanayotgan O'zbekiston investorlar uchun ishonchli hamkor. Chunki mahalliy hukumat bugungi kunda mamlakatni rivojlantirish, aholi turmush farovonligini oshirishga xizmat qiluvchi loyihalarni qo'llab-quvvatlab keladi. O'zbekiston Markaziy Osiyodagi eng yirik avtomobil sozlik sanoatiga ega. Qolaversa o'zbek xalqi juda salohiyatli bo'lib, malakali texnik va muhandis kadrlarga ega. Yana bir muhim jihat, O'zbekiston juda katta iste'molchilar bazasiga ega. Chunki yurtingiz Markaziy Osiyoda aholisi eng ko'p bo'lgan mamlakat hisoblanadi. Eng asosiysi esa yurtingizda uzoqni ko'zlab amalga oshirilayotgan odilona siyosat hukmron. O'zbekiston prezidenti korxonaga tashrifi chog'ida yaqin vaqt ichida O'zbekiston bozorida havola qilinadigan BYD ning turli modellari bilan tanishdi. Yangiliklarimiz ko'p. Nazarimda shu yilning 2.5 yilligida o'zbek xalqi yurtingiz ko'chalarida harakatlanayotgan BYD ning yanada ko'proq modellariga guvoh bo'lishadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev muzokaralarda o'z takliflarini ilgari surdi. O'zbekiston davlat rahbarining loyihaga bo'lgan e'tibori bizni yana yangi rejalarni hayotga tatbiq etishga turtki bermoqda. Shavkat Mirziyoyev o'zbek xalqi manfaatlariga xizmat qiluvchi bu loyiha ko'lamini yanada kengaytirish tarafdori. BYD kompaniyasi ham bunga xayrixoh. BYD O'zbekistondagi iste'molchilarga katta ahamiyat beradi va biz ularning ehtiyojlarini qondirish uchun eng yaxshi mahsulotlarni yaratamiz. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda zamonaviy texnologiyalar joriy etish, eng muhimi, o'zbek iste'molchilari talabiga javob beradigan mahsulotlar ishlab chiqarish talabini qo'ymoqda. Biz davlat rahbarining xalqni o'ylab ilgari surayotgan talab va takliflarini qo'llab-quvvatlaymiz. Biz O'zbekistonga investitsiya kiritishga va yurtingizni Markaziy Osiyoda elektromobillar ishlab chiqaradigan eng yirik bazaga aylanishiga ishonamiz. Xullas, yaxshi niyat va mustahkam ishonch hamisha yaxshi va mustahkam natijaga olib keladi. Jizzaxdagi yangi avtomobil zavodi ana shu haqiqatning isboti menimcha. Shavkat Mirziyoyev Jizzax viloyatiga amalga oshirgan tashrifi davomida Zomin tumanida bunyod etilayotgan sanoat texnoparkida ham bo'lib, xitoylik investorlarning rejalari bilan tanishdi va Xitoy investitsiyalari ishtirokidagi ilk loyihalarni ishga tushirdi. Ana shu yangi loyihalarni boshlashga bag'ishlangan tantanali marosimdagi nutqida ham O'zbekiston yetakchisi hamma yutuqning asosi yaxshi niyat ekanligini ta'kidladi. Shuningdek, O'zbekistonning boy badavlat bo'lishi, O'zbekistonning yaxshi yashaydigan odamlar mamlakatiga aylanishi yo'lida mamlakatni sanoatlashtirishning ahamiyati nechog'liq kattaligini aytib o'tdi. Sanoat, sanoat, yana bir marta sanoat. Agar biz dunyo qarashimizni o'zgartirib,
Nevaramızdı, farzantımızdı, halkımızdı, faravon yaşaşı uçun provard, maksat, netice, zemin yaratamışsak, biz avalambar sanatımızı rivojlantirishimiz kerak. Şunun için her bir hududda, uzak kışlağlarda, anaşı sanatı rivojlantirish boyunca hamkorlarimiz bilen, belimizde mahkam bog'laganmiz, bu işler bizde halkımızga manfaat olib kelyapti ve halkımız razı bo'layapti. Manfaat bo'lgan joyda, xalqning rozichiligi bo'lgan mamlakatda albatta shodlik ham qovushadi, qo'shiq ham boshqacha lazzatli bo'ladi. Jizzaxda kun mobaynida kechgan siyosiy va iqtisodiy mehnat kechga tomon madaniy va ma'naviy mehnatga ulanib ketdi. Shavkat Mirziyoyev Zomin tumanida boshlangan 2-chi xalqaro maqom san'ati anjumanining ochilishida qatnashdi. Maqom festivalining birinchisi 2018-yilda Qashqadaryoda bo'lib o'tgan edi va o'shanda bundan buyon maqom festivali har 2 yilda o'tkazilishi belgilangan edi. Shunga muvofiq xalqaro maqom san'ati anjumanining ikkinchisi 2020-yilning sentyabr oyida o'tkazilishi mo'ljallangan edi. Lekin o'sha yili qo'qqisidan COVID pandemiyasi boshlanib ketganligi sababli maqom anjumanini o'tkazish boshqa muddatga qolgan edi. Mana shu yaxshi kunlarga nasib qilgan ekan, maqom san'ati festivalining ikkinchisi tugayotgan haftada o'tkazildi va bu galgi anjumanga so'lim va go'zal Zomin tumani mezbonlik qildi. Shunday paytlar ham bo'ldiki, o'zbek milliy qo'shiqchilik va cholg'uchilik san'atining bobokaloni bo'lgan maqom ancha mung'ayib, o'ksib qolgan edi. Katta san'at sahnasidan maqomning oyog'i uzilayozgan edi. 2017-yilda bu masalada ham adolat joyini topdi. O'zbekiston yetakchisi maqom san'atiga qayta jon bag'ishladi va xalqaro maqom festivalini muntazam o'tkazish tashabbusi bilan chiqdi. Yaxshi niyat bilan qo'yilgan qadam yaxshi natijaga olib keldi. Ko'hna maqom san'ati yangi kuch va yangi shijoat bilan xalqimizning ma'naviy salomatligiga ulkan hissa qo'shishda va butun dunyoni lol qilishda davom etmoqda. Hamkasbim Mahliyo o'zining Sinchalak loyihasida Zomindagi maqom anjumanining eng hayajonli lahzalarini jamlab chiqdi. Tomosha qilamiz. Betakror Zomin bugun katta san'at bayramiga mezbonlik qilmoqda. Maqomda nima uchun likop ushab qo'shiq aytiladi? Mikrofonlar bo'lmagan paytda ishlatilgan bu. Nimaga bu? Ovozni yo'naltirish. Bunday qilgan paytda o'sha ovoz qaytarib yo'naltirib o'ziga. Avvallari maqom oqsaganday bo'lib turgan edi. Esdan chiqayotgandek bo'lganda. Endi hozir hattoki uyimizdagi farzandlarimiz ham biz bilan bemalol ijro eta olishyapti. Operaxonadan bo'lishmay qaramasdan uyda farzandlarim yonida ustozimizni fotogani ajoyib dardu dili mashhurlarni yonoqlamay qolaversam o'sha bozirgonilarni juda ham sevib ijro qilaman. Aynan mana shu men tug'ilib o'sgan qishloqda mehmon o'zim Zominlikman. Men bu yerda mezbon, sizlar mehmon. Shunaqangi kuylar borki, maqom, lekin shunaqangi raqs bor. Maqom tinglaganda ruhingiz dam oladi. Maqom uni tagida nima desam, mazmun, mohiyat, tarix yotadi-da. Nimaga shu tinchalik chiroyli ohang chiqadi shu tosh bilan temirdan? 150 yil bo'lgan bo'lgan. Yo'q. Ha, qo'lini ushlanganki chalib ham bilish kerak-da. Did you like it? Of course, it is magnificent. Xorazmni maqom uslubi boshqa viloyatlardan farq qiladi. Chunki endi Xorazm bo'lgandan keyin bilasiz, jo'shqinlik bor. Hojixon Boltayev, Ro'zmat Jumoniyozov o'zining xalq hofizi, Komiljon Otaniyozov, Qondik Iskandarovlar. Hojixon Boltayev, Komiljon Otaniyozov, Turg'un Alimatov, Berda Davidova, Fattohxon Mamadaliyev,
Arif Ali Maksumov ve Mahmudjon Tojibayev singari atoqli ve fidoi ustozlarning unutilmaz xizmatlarini hamisha cheksiz hurmat ve ehtirom bilan esga olamiz. Maqom san'ati ma'naviy hayotimizda muhim o'rin egallaydi. Hayajonli va faxrli. Tabriklayman. Sog' bo'ling. Bugun haqiqiy bayram bo'ldi. Haqiqiy maqomda bayram bo'ldi. Bu necha yillar kutganman masalan, men o'zim 50 yil kutdim. 45 yil, 43 yil kutdim. Qoraqalpoqda ham maqom deyiladimi, nima deyiladi milliy musiqa? Ha, bizlarda endi milliy musiqa deydi, ham jana jir deydi. Jir? Ha, jir deydi. Atlarni shovib bora turgani, yigitlarning tanslari, o'yinlari Janibek Piyazov. Janibek Piyazovni? Ukasi, ha. Nechtasizlar sizlar shunda? Ha, bizda ko'p. Nechtasiz ukasi? Ikki xalta piyoz bor hali. Excellencies, ladies and gentlemen. Men hayotimda minglab sahna chiqishlarini ko'rganman, lekin bu yerda ko'rganim eng zo'ri bo'ldi. Min maqom festival ida ishtirok etatun qanumdan mamnunman. What we have seen today is something exceptional. Hozir bu yerda ko'rganlarimiz juda o'zgacha. Juda ham ruhlandim va bular O'zbekiston prezidentining madaniyatni, musiqani qo'llab-quvvatlayotgan lider ekanini ko'rsatadi. Yes, I record all because it's been Ha, konsertni boshidan oxirigacha yozib olyapman. Meksika xalqi uchun ham bu juda qiziqarli bo'ladi. Ana endi 30 iyun sanasi mavzusiga qaytaman. O'zbekistonda yoshlar kuni nishonlanadigan ana shu sana oldidan davlat boshlig'i an'anaga muvofiq mamlakatimiz rivojiga munosib hissa qo'shayotgan iste'dodli, qat'iyatli va faol yigit-qizlarimizga kelajak bunyodkori medalini hamda mart o'g'lon davlat mukofotini topshirdi. Shu joyda bitta mulohaza. Buyuk sohibqiron Temur bobomiz, bizning qudratimizni bilmoqchi bo'lsangiz, biz qurgan binolarga boqing degandi. Biz bugun aytamizki, bizning qudratimizni bilmoqchi bo'lsangiz, bugungi yoshlarimizga boqing. Chindan ham, bugun O'zbekistonda ota-onasining va xalqimizning boshini ko'kka yetkazayotgan yosh avlodning safi kengaymoqda. Kuchli yoshlar ko'paydi degani bolasini o'qitadigan ota-onalar va ularning moliyaviy imkoniyatlari ko'payapti degani. Dunyo qarash o'zgarayapti degani. Davlatning ta'lim va kadrlar tizimida transformatsiya yaxshi kechayapti degani. Ta'limning ildizi kuchga to'layapti degani. Haqiqat shuki, yosh avlod mamlakatning oltin boyligi bo'lsa, iste'dodli yosh avlod xalqning olmos boyligi deyish mumkin. Menimcha, so'nggi 7 yilda ta'lim sohasida qilingan eng katta ishlardan bittasi mamlakat bo'ylab iste'dodlarni topish va xuddi olmosning qirralarini ochganidek ularga chuqur bilim berish, qobiliyatini aniqlash uchun maxsus maktablar tizimi yaratilganligi bo'ldi. Mamlakatning 14 ta hududida tashkil etilgan prezident maktablarida, 9 ta ijod maktabida, 170 ga yaqin ixtisoslashgan maktablar tizimida jami 70 mingga yaqin iste'dodli o'g'il-qizlar tahsil olayapti. Hali uzoq va zahmatli yo'lning boshida bo'lsak-da, ta'limga sochilgan urug'ning ilk hosili,
ilk nishonalari basma-bas bo'y cho'zayapti. Bugungi yoshlarimizga boqib ham Ozarbayjon shoiri Akif Bag'ir tomonidan yozilgan o'sha mashhur bo'lib ketgan she'rdagi so'zlar beixtiyor esga tushadi. Yo'l ber zamona o'zbek kelayotir. Mavzuning davomini hamkasbim Azizadan eshitamiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Hayajon. Tantanali taqdirlash marosimlarida hamma shu hissiyot ichida yashaydi. Odamning ichi to'lib turadi. Tog' nurib talqon qilgudek ichki ovozi va ichki kuchi uyg'ongandek bo'ladi. Kelajagi haqida o'ylay boshlaydi. Shu hayajonli lahzadan foydalandim. Yoshlarni savolga tutdim. Sizlarni kelajagimiz deyishadi. Kelajak esa tezda kelib qoladi. Siz hozircha yoshsiz, lekin 10 yildan so'ng o'sha kelajakda siz qayerda, nima bilan band bo'lasiz? 10 yildan keyin kelajak yetib kelgan bo'ladi. Shu paytda O'rikguli qayerda bo'ladi, ish qilayotgan bo'ladi taxminan? O'rikguli institutda dars berayotgan bo'ladi, o'qituvchi bo'ladi. Qaysi yo'nalishda? Ekologiya. 10 yildan keyin men o'zimni to'g'risida investor sifatida ko'raman. Ya'ni o'zim umuman startaplar biznesga juda ham qiziqaman. Shu sababli 10 yildan keyin venture fond O'zbekistonda ochib, O'zbekistonda o'sib ketayotgan yoshlarning g'oyalariga investitsiya qilish xohlayman. Menda vision bor, ya'ni o'zimni strategiyam bor. Hozirgi kunda 100 yillikdan oshiq o'zimizning bolalar bor. Biz buni 1000 taga oshirib, boshqa davlatlardan ofislar ochganmiz hozir. Ulardan loyiha olib kelib, O'zbekistonda bajarib, boshqa davlatlarga o'sha eksportni yo'lga qo'yib, ko'proq pul olib kirmoqchimiz. 10 yillik uzoq va lekin umumiy olib qaraydigan bo'lsa, aynan media sohasida yangiliklarni to'xtatib bo'lmaydi. O'zingiz bilasiz, juda ham ko'p yangiliklar bo'lyapti va o'ylashimcha, aynan media sohasida juda ham katta komanda bilan mana O'zbekistondagi kontentlar rivojlantirish bo'yicha harakat davom ettirayotgan bo'lsam kerak. Jarohlik operatsiyalarini o'rganib, chet davlatlardan O'zbekistonga yangi texnologik davolash usullarini olib kirish niyatim bor. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, o'shanda ham O'zbekistonda bo'laman. 10 yildan keyin sizni biz qayerda ko'ramiz? Nima ish qilayotgan bo'lasiz? Aynan ijtimoiy himoya qatlamidagi bolalarga ta'lim berish va shunday maktab ochishni niyat qilaman. Bunda yig'ilgan yoshlar o'zining yo'nalishida bungacha ham ko'p e'tiroflarni olgan. Ammo prezident imzosi bilan birinchi marta. Bu kun ular uchun tarixiy bo'ladi. Prezident e'tirofiga ko'ra esa bu tarixni ular o'z qo'li bilan yaratyapti. 28 nafar yigitga mart o'g'lon, 35 nafar yigit qizga kelajak bunyodkor davlat mukofoti berildi. Tadbirkorlar, talabalar, kranchi, mashinist, shifokor, o'qituvchi, matematik, muhandis, ekolog, olimlar ular. Harbiylar qasamyodi bilan, san'atkorlar xonishi bilan quvonchini ifodaladi. O'zbekiston Respublikasi. Man adolati. Prezident mukofotlarini topshirish asnosida yoshlarning kasb-kori, YouTube va g'alabalarga mos tabrik va rahmat aytishni kanda qilmadi. Sizni videolaringizni ko'raman, unda haqqoniylik, adolat, xolislik ufurib turadi dedilar. Men hayron qoldim, chunki meni biladilar, umuman videolarimni ko'radilar deb o'ylamagandim va ko'rsangiz, o'zim meni videolarim ko'pincha tanqidiy, lekin bu juda ham ruhlantiradi, to'g'risi. Qalbingiz bilan his qildingizmi siz chiqqaningizda? Hamma o'rnidan turdi va davlat rahbari sizni o'zlari joyingizgacha kuzatib qo'ydilar. Prezident sizga nima dedilar chiqqaningizda? O'sha o'zimning startap g'oyalarim borligini aytdim. Shu loyiha inklyuziv ta'lim bo'yicha o'sha o'zimning maktabimni ochishni va'da berdim prezidentimizga pedagog sifatida. Maftuna uchun bu yoz omadli kelyapti. Bugun davlat mukofoti. Tez orada nasib etsa ikkinchi boronalik baxti kutyapti uni. Yaqinmi muddat? Albatta yaqin, aynan 3-chi iyun kuniga kutyapmiz nasib bo'lsa. Ismini nima qo'ymoqsiz? Meni kelajak bunyodkor medali bilan taqdirlanyapman. Balki Bunyodbekmi yoki maqsadimga erishsam Maqsadbekmi shunaqa qilib qo'yamiz-da nasib bo'lsa. Maqsadiga yetishni istayotganlar, orzudagi vatanni birga bunyod etishni xohlaydigan yuzlab yoshlar prezidentni boshqa zalda ham kutishayotgandi. Butun respublika hududlaridagi studiyalardan ham yoshlar uchrashuvga videokonferensiya ko'rinishida taklif etilgan. Uchrashuvning boshida prezident katta siljish davri degan iborani ishlatdi. Odatda qisqa muddatda katta muvaffaqiyat qozonilsa shunday ta'rif qo'llaniladi. Yondashuv o'zgarayotgan yoshlar siyosatiga mos ta'rif. 100 dan ziyod qonun va qarorlar, 200 dan ortiq imtiyozlar, Bruzellik 1000 yoshga ta'lim krediti, yana 110 ming ehtiyojmand talabaning kontraktini to'lash.
va natija 9%dan 42%gacha ko'tarilgan oliy ta'lim qamrovi. O'zi umuman katta sakrash davri deyish ham mumkin. Bitta raqamni keltiraman. Dunyo bo'yicha xalqaro talabalar soni 6.4 million bo'lsa, O'zbekiston hozir 5-o'rinda. Bu degani yaratgan imkoniyatlarimiz, sharoitlarimiz, erkinligimiz, ochiqligimiz siyosati bilan bu natija beryapti. El yurt umidi orqali 7 yil ichida AQShning pechak ligasiga kiruvchi Garvard, Yel, Kolumbiya, Stanford kabi top 8 taga, Buyuk Britaniyani Russell guruhidagi Oxford, Cambridge, Birmingham kabi 24 ta oliygohni 50 nafar yoshlarimiz bitirdi. Qachon bunday raqamlar bo'lgandi? Bu g'urur va iftixor. Bu nufuzli oliygohlarda o'qiyotgan yoshlarimiz soni esa 200 dan oshdi. Yaqinda Toshkentdagi prezident maktabi o'quvchisi Abdulaziz Sobirov Garvard universitetiga kirdi. Men g'ururlanaman va tabriklayman. Botir Qobilov ilk bor Garvardda, Damir Musayev esa Yel universiteti fan doktori bo'ldi. Tashqarida sun'iy idrok ustiga qurilgan 4-chi sanoat rivoj topmoqda. Prezident fizika, kimyo, biologiya, texnologiya, muhandislik, matematika bilan bog'liq kasblarga yoshlarning qiziqishini oshirish uchun yangi tizim bo'ladi dedi. Oliy o'quv yurtlari Qoshdagi 73 ta akademik litseyda tajriba tarzida xalqaro bakalavriat va A-level dasturi joriy qilinadigan bo'ldi. Xorijda o'qish uchun matematika, ingliz tili va ilmiy fikrlash bo'yicha SAT imtihonini topshirib, 75%lik natija ko'rsatgan yoshlar endi o'zimizda ham grantda o'qishi mumkin. Bu yangilikka munosabat bildirgan Arizona universiteti talabasi Besharqlik Sabinaning hikoyasi va onajonisining hayajoni odamni ta'sirlantirmay qo'ymaydi. IELTS imtihonini topshirmoqchi bo'lganimda oiladan ro'zg'ordan ortkizib $200 imtihon xarajatlariga topish ota-onam uchun biroz qiyin bo'lgan. Baxtimga o'sha yili sizning tashabbusingiz bilan xalqaro imtihonlarda yuqori natija olgan talabalarga imtihon pullari to'liq qoplab beriladigan bo'ldi. Men bundan yanada kuchga to'lib 16 yoshimda 7.5 balni qo'lga kiritganman va o'shanda $200 oilamiz byudjetiga qaytib kelgani bizni juda ham xursand qilgan. Oilaviy sharoit taqozosi bilan maktabda o'qiyotgan davrimdayoq ishlashimga to'g'ri kelgan. IELTS'ni olib, ingliz tilidan dars berardim va ukam ikkalamizni IT parkdagi darslarimizga pul to'lardim. Shunday qilib, maktabni bitirish arafasida men nufuzli universitetlarning bir nechtasiga o'qishga qabul qilindim va El-yurt umidi jamg'armasi stipendiyasini qo'lga kiritib, kiberxavfsizlik bo'yicha ilg'or bilimlar olish uchun Amerikaga yo'l oldim. Bilasizmi, hurmatli prezident, Amerikada o'qib yurgan paytimda sizni G'afur G'ulomning "Siz axir osmonni olmoqchi bo'lsangiz, men uchun yelkamni tutib bermang" degan gaplarni takrorlaganingizni eshitib yig'lab yuborganman, chunki biz stipendiyatlarga to'lanayotgan pullarga maktablar qursa bo'lardi. Lekin sizning tashabbusingiz bilan bu pullar bizni orzu qilgan universitetlarimizda hech kimdan kam bo'lmay o'qishimiz yo'lida sarflanmoqda. Bularning barchasi uchun sizga o'zim va men kabi barcha stipendiyatlar nomidan rahmat demoqchiman. Ishonchingizni oqlash uchun dunyo miqyosida ham yutuqlarga erishib kelmoqdamiz. O'zimdan misol keltirsam, men o'tgan yili San Francisco shahrida bo'lib o'tgan dunyodagi eng katta hakaton Calhextonda qatnashib g'olib bo'lgan birinchi o'zbek qizi bo'ldim. Bu yil esa IT sohasidagi eng nufuzli dastur, ya'ni IT sohasidagi ayol qizlar uchun eng nufuzli dastur Grace Hopper Celebration doirasida Anita Bjork granti g'olibasi bo'ldim. Bularning barchasi o'z-o'zidan bo'lmadi albatta. Siz bizga shunday imkoniyatlar yaratib berganingiz uchun kattakon rahmat. Ruxsatingiz bilan onam ham shu yerda edilar va sizga o'z tashakkurlarini bildirmoqchilar. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Hayajonlanib ketdim, hayajonlanib. Cheki yo'q. Men juda ham baxtli onaman. Bugun sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Sizni yordamingiz bilan qizim Amerikada o'qiyapti. Bu hammasi o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Biz o'zimizga qolganida qizimni Amerikada o'qitish tugul, hatto samolyotga bilet ham ola olmasdik. Hurmatli prezident, sizga katta rahmatlar aytaman. Hayajonlanib ketyapman. Rahmat.
Avvalambor sizga mana shu Sabina qizimni tarbiya qilib, voyaga yetkazib, biz sababchi bo'lganmiz, lekin tomirini, zaminini, madaniyatini, ma'rifatini, vatanparvarligini sizlar yaratgansizlar. Shuning uchun men sizdan minnatdorman. Avvalambor men o'ylayman, har bir ota-ona uchun mana oldingi uchrashuvimda ham aytdim, eng katta baxt, eng katta boylik bu farzandini kamolini, baxtini ko'rish. Ilohim, mana shu Sabina xonni baxtini, kamolini ko'rish menga ham nasib qilsin. Tabriklayman. Barcha ota-onalar sizni duo qilamiz. Baxtimizga sog'omon bo'ling. Rahmat. Sağ olun. Uchtepadagi maktabda dars beradigan Zarina Bonu esa prezident aytgan yana boshqa yangilikdan xursand. Nogironligi bo'lgan yoshlarga chet tilidan imtihon topshirish yengillashadi. Jumladan chet tili bo'yicha milliy sertifikat olishda qo'lda yozish imkoniyati bo'lmaganlarga kompyuterda imtihon topshirish sharoiti yaratiladi. Zarina Bonu Madrahimova fikrini eshitmoqchiman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Zarina xonim. Men Madrahimova Zarina Andijon viloyatidanman. Va hozirgi kunda O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti magistranti va Uchtepa tumanidagi 62 sonli maktabning ingliz tili o'qituvchisiman. Shu bilan bir qatorda Navoiy nomidagi davlat stipendiyasi sohibasi hamda sportning para taekvondo turi bo'yicha 3 kere O'zbekiston chempioni, sport ustasi unvonini qo'lga kiritganman. Sizning qaroringiz bilan 2017-yil 3-dekabrdagi imkoniyati cheklangan yoshlarning oliy ta'limda ta'lim olishlari uchun ajratilgan 2% kvota asosida Andijon Davlat Universitetiga talabalikka qabul qilingandim. Bugungi kunda jamiyatda o'z o'rnimni topishga, imkoniyati cheklangan emas, imkoniyati chegarasiz bo'lgan yoshlar qatorida bo'lishga erishdim. Siz yuqorida ta'kidlab o'tgan chet tili imtihonini kompyuter orqali topshirish bu juda ham katta imkoniyat deb bilaman. Chunki men shu imtihonni bir necha bor topshirib, 4 bosqichdan 3 bosqichi qo'lda yozilganligi sababli imtihonga berilgan vaqtda ulgurmaganman va doimiy natijam B2 darajada bo'lgan. Lekin aynan shu imtihonni xalqaro darajadagi chet tili imtihonini topshirib, hozirgi kunda kompyuterda topshirib, Sivon darajani qo'lga kiritdim va 50% ustama bilan oylik olyapman. Bu imkoniyat men kabi yoshlarni xuddi men hozirgi kungacha shu kunga yetib kelishda erishgan yutuqlarimni kabi ular ham boshqa imkoniyatlarga yutuqlarga erishishiga ishonaman. Men bu kunni 6 yil kutdim. Sababi o'qishga kirganimda ko'p o'ylagandim. Qanday qilib sizga rahmat minnatdorchilik xati yuborsam ekan, qanday rahmat aytsam ekan deb. Lekin o'ylagandim shunda bir kuni yutuqlarim bilan qarshisiga chiqib, yutuq mana siz bergan imkoniyatdan foydalanib shu kunga yetib keldim deb o'z minnatdorchiligimni bildiraman deb niyat qilgandim. Bunga sizga kattakon minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat. Zarina bana mana shu qizim albatta qancha faxrlasak arziydi. Mana shu qizimni mehnati, mashaqqati, adolat tizimi bo'lgani, erkinlik bo'lgani, sharoitlar yaratilgani mana shunday yo'lni ochib berdi. Shuning uchun sizni kelajakda baxtingizni, kamolingizni ko'rish, sizga o'xshagan mana shu yoshlarimni, qizlarimni baxtini ko'rishdan baxtiyorman va sizlar bilasizlarmi nimaga qodir ekanliklaringizni ko'rib men ham g'ururlanaman. Sog' bo'ling qizim, salomat bo'ling. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Davlat rahbari chetda o'qiyotgan va ishlayotgan yoshlarni ham oylik to'lanadigan, yashash va kelib ketish xarajatlari qoplanadigan masofaviy ishga chaqirish taklifini bildirdi. Botir Qobilov bugun nima taassurot bilan qaytdi Amerikaga? Ha, men to'g'ri aytdingiz, men bugun xos reysim bor, 2 soatdan keyin ketaman. Taassurotlar har doimgi ko'tarinki, bu ikkinchi safar men muhtaram prezidentimizni ko'rishim, o'tgan safar Nyu-York shahrida ko'rishgan edik. Men xuddi shunaqa ko'tarinki ruhda va 4-5 soat davom etganda ular shu bizga yoshlarga o'zlarini kuchlarini, shijoatlarini ko'rsatdilar. Xorijdagi yoshlar bizga ekspert bo'lib yordam berishi mumkin degan masalan. O'zi boshda ham aytdilar, shu Amerikada masalan bitta tadbir bo'lgan bo'ldi, shu oldingi safar Nyu-Yorkdagi tashriflarining natijasida shu Ildiz nomli loyiha boshlashdi. U yerda shu nafaqat Amerika, balki boshqa xorijiy mamlakatlarda tahsil oladigan, yashaydigan, o'qiydigan o'zbekistonliklar o'zlarining takliflari, g'oyalari bilan ulashish va ulashish deganda O'zbekistondagi masalan vazirliklar, tashkilotlarga
o'zlarining qanaqa fikrlarini yoki qanaqa bilimlarini, ko'nikmalarini bilan ulashish haqida shu bitta platforma qilingan, shunda qatnashdim. Mani o'ylashimcha bu yaxshi g'oya, juda ham yaxshi g'oya, chunki bitta platforma bo'lgani yaxshi. Umid qilamanki, yaxshi ishlab ketadi va shu mahsulni yaqin orada ko'ramiz deb umid qilaman. Rahmat, Safe Trip. Yoshlar tadbirkorligi jamg'armasi endi investitsiya vazirligidan yoshlar ishlari agentligi tarkibiga o'tadi. Har yili 100 million dollar mablag' beriladi. Yoshlar siyosatidagi eng nozik masala tarbiyasi og'ir, qiyin ahvolga tushgan yordamga muhtoj yoshlar bilan ishlash. Prezident ular bilan doimiy muloqot qilish, san'at va sportga qiziqtirish, ish va o'qishga qaytarish bo'yicha mas'ul tashkilotlarni nomma-nom sanab topshiriqlar berdi. Menimcha, prezidentning kuyinchaklik bilan ayollarga vatan qurib berish tashabbusi ham juda ta'sirli bo'ldi. Endi og'ir ahvoldagi ayollar oyoqqa turib olgunicha 3 yil davomida bepul yashaydigan bir xonali ijtimoiy uylar quriladi. Yig'ilish ishtirokchilaridan yana so'radim. Sizningcha bugun aytilgan eng yaxshi yangilik qaysi biri bo'ldi? Davlatimiz rahbari topshirig'iga ko'ra biz Turon maktab teatri tanlovini tashkil etdik. Davlatimiz rahbari o'zlari tashabbus bildirdilar. Ya'ni viloyatlarda 2-3 o'rinni olgan teatr jamoalari juda ham iqtidorli bolalarda, lekin ular respublikaga chiqa olmagan. Keyin u bolalar nima qiladi degan savol bor. Ular topshiriq berdilarki, mana shu viloyatlarda ham 2-3 o'rinni olganlar, 6 sinfdagi bitirayotgan bolalarimiz ijod maktablariga qabul qilish bo'yicha topshiriqlarini berdilar. Bugungi uchrashuvda eng katta yangilik siz uchun qaysi biri taxminan? Bilaman, hammasi muhim. Hammasi siz uchun eng dolzarb. Men uchun eng dolzarb mana shu o'zimni liniyamda. Sababi, bilasizmi, yuqorida aytganimdek, tarbiya asosiysida. Tarbiya. Turon maktab teatri tarbiya maskanini o'sha tarbiya bo'yicha platforma yaratdi. Etilgan yangiliklarni ko'plari, misol uchun, har xil sohani qamrab olgan. Ta'lim sohasi bor, misol uchun, ishlab chiqarish sohasi, tadbirkorlik sohasi, hattoki nogironligi bor yoshlarga bo'ladigan yordamdan oladigan bo'lsa, yoshlarga yaratilgan imkoniyatlar, misol uchun, juda ham ko'p kvotali eshiklar ochilyapti-da. Buni hammasi o'ylaymanki, mana hozir o'zi hozirgi holatda men misol uchun yosh sifatida, tadbirkor sifatida bitta narsa aytishim mumkin, imkoniyatlar O'zbekistonda juda ham ko'p. Men o'zim misol uchun kelajakda men qaysironlikka ko'chib ketaman deb o'ylamayman. Men o'zim misol uchun topgan pulimni, bilimimni O'zbekistonga qaytarib investitsiya qilmoqchiman. Sababi imkoniyatlar ko'p. Rosa ko'p yangiliklar, lekin siz uchun eng muhimi qaysi deb o'ylaysiz? Bilaman, har bir bolangizdagi loyihalar, siz kutgan yangiliklar, lekin eng muhimi? Eng muhimi bu yoshlar bayramida prezidentni yoshlar bilan muloqot qilganlar. Ya'ni mamlakat rahbarini yoshlar bilan ochiq muloqot qilayotganlar eng katta baxtimiz. Chunki prezidentimiz ochiq muloqotga chiqsalar hech qachon quruq qo'l bilan kelmaydilar. Yoshlar uchun ham imkoniyatlar eshigi ochiladi. Eng katta baxt, eng katta imkoniyat prezidentimizning ochiqliklari va yoshlar bilan muloqotlari bo'ldi. Rahmat. Juda ko'p yangiliklar qatorida prezidentning baxt haqidagi gaplari xotiramga o'rnashdi. Biz sizga sharoit yaratib sababchi bo'laylik. Baxtingiz esa orqangizda. Mehnat bilim bilan uning qo'lidan tutish o'z qo'lingizda dedi. Menimcha, yoshlar va davlatning o'zaro kelishuvi shunday bo'lishi kerak. O'zbekistonning buyuk o'g'li Abdulla Oripov yozgan madhiyamizda aytilgan gap xayolga keldi. Ulug' xalq qudrati jo'sh urgan zamon olamni mahliyo aylagan diyor. Menimcha, bundan 33 yil avval yozilgan bu so'zlar aynan bugungi zamonni ko'zda tutib aytilgan shekilli. Xalqimizning qudrati jo'sh urayotgan zamonga keldik. Bundan 100 yil muqaddam buyuk jadid bobolarimizning armon bo'lib qolib ketgan orzu-umidlari ushalayotgan zamonga yetib keldik. Tugayotgan haftada O'zbekiston yetakchisi bilan muloqotda bo'lib, uning qo'lidan yuksak davlat mukofotlarini qabul qilib olgan yoshlarimiz misolida ham xalqimiz aslida nechog'lik buyuk qudratga ega ekanligi bilinmoqda va bu qudrat hali uyg'onishda davom etmoqda. Uyg'onib bo'lgach esa Abdulla aka aytganiday olamni o'zimizga mahliyo qilamiz. Ana shu yo'lda hammamizga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.